Evet, şimdi arkadaşlar biz bu saat dersimizi başlap resmi Android bitimiz Android için avval icra qilgan Monichi Android taqlid tuyushdan birini tushirishimiz kerak. Buni top qo'yilib qo'yma yoki tordan Baidu'dan Yashin Monichi deb basanglar bu chiqadi. Oldin ala buni men bir qator ko'rsatay. Baidu'ga Monichi deb basanglar chiqadi bu. Yani Yashin Monichi birinchilab chiqdi. Bu pek bilen endi. Başka bunun içinde qaraganda kompüterning sabini tuvan bo'lsa, kompüterni qisib qo'ymaydi. Buni kompüter tushirib olgandan keyin ushkunukni biz tushirsanlar bo'ldi. Ondan buni kompüter tushirib qo'ygandan keyin tövendikidek şudu encan qo'ygan ekan buni asana tövendikidek ko'rinadi. Ondan bu yo'g'on chiqdi seni tunjashqanchada sho'ja kirib gavdishiga kirib bu yerda Pingban degan mo'ralat Pingban degan tashakda buni sho'ji ban deganga almashtirib etgandan keyin qaytib bovson qilib qaytib qo'zg'atsanglar shunday qilib keldi. Undaqda Android Studio'nu açıp biz bir tane proje kurup Android'nin hüccetlerini bir kul tanıştırıp etkenken keyin sattan başlap resmi ders plan tuzma undaq bo'lsa nega demo bir tane proje kuray ondan file diyeni besip new diyeni new project diyeni besip bununla maya bo'lsa app'ning nomi bununla demo deb qo'y. Maya bo'lsa projectning pagis nomi masha bilan pul qo'shilibdi. Buni yazmay turli odatda buni kelqi Pakistanning nimaga yazsak bo'ldi. Masalan www.ticket bu bo'loq nomi birdan bir bo'ldi appniki. O'xshash ikki bo'loq bo'lib qolsa to'p-to'piga anjon bo'lib ketadi. Shuning uchun buni boshqa app bilan farqlangan qilib yozishimiz kerak. Al-Qod degan demo deb qo'y. Ondan bu yerni tanlamasanglar bo'laverdi. C#'ni indikisida mavjud kodlarni Java-sida yazamsaydi. Buni tanlamay biz Java deyizibili, men kun qilib qo'ysanglar bo'ldi deyman. Ondan bu navbatda qaysi xil SDK'ni ishlatib turib, qaysi xil SDK'ni ishlatib turib aytsa deydi. Buni talab etgandan keyin bo'ldi. Undan keyin bu masalan ma'lum Android sistemlik soat demdi, mashinaning demdi shular qachliq qilib qolsa bu qaysi nashrki Android sistemniki ishlatib turib aytsa deydi. Buni biz peshta bir o'xshash qilib qo'yaylik. TV'nikimi TV app'dalig'idan televizor qachliq Android sistemlik TV degan şey bo'lsa shuna qachliganga buni peshta bir qilib qo'yaylik. Buningga Qurastik olsa qancha o's bo'ldi deydi. Buni 7 nol qilib qo'ysam bo'ldi yoki 8 nol qilib qo'yaylik. Android P 9 chiqibdi, 8 nol qilib qo'yaylik. Bu bo'lsa bizga Android Studio tayyor qurib bergan ko'rinishlar ma'lum bo'lsa hech qanday activity ya'ni XML ko'rinish yo'q o'g'ni. Ma'lum mana ko'rinishni bir tan flat bottundan birsi qo'shib qo'yilgan. Ma'lum bot
Toktun Navagition asiti deydi. Bu bolsa asiti postwa. Asiti mağı iş qandaq işimiz yok. Kun çıqıdığan asiti. Mala bolsa özüňler bir qo'y ko'rip baksaňlar boldy. Resimdikidek çöndürülüşü hem deyimiz var. Undaqda biz bunu qurly. İşim yok çıqdı asiti. Next qılgandan keyin bu asiti nami. Bunu halas özgertsaňlar boldy. Bununla demo 1 dep koýuyor. Mao XML nami. Bununla halgança koyup kısaňlar boldy. Şoň men morun alettikisini işletey. Andın finish qılatgan diken bu projektni kurdu. Hazır projektni trableyesini ekrep bunu tanşap etiş muhitini hazırlap bu projektni bizi kurup turbadydy. Toxtaňlar, biz bu projektni näme kurdygynymy biz dep bermepdik bununla. Şoňa bu näme kurýuçy hazır eňik emes. Bunun kayıt kuray. Mene işin yazımsaq mı buldu ha? Pagisnami üyege www.chikit demo 1 demo 1 maya o'z projekt nami ham men ko'rsatmoqchiman. Shu kayıt kuray. Bu projekt namini GPN Android demo 1 muşun içi kurayı bu yerlerine azı çöndür bu anı bunu kurulayım neresi daha bu proje kurulmadı. Mene bu PG öncəlləri bu Mao Symfony işletken çağda Android'de məxsus bir adres çıxırır. Şu adresdən bir nəslənin Symfony üçüncü tərəf yazıb olan bolaqlığını jarısını işletken çağda PG qılğan bir ölçüdür bu. Mao özümüz jarısını əkirib turub ku qıvaldıgan bunlar etsi bu ikisi Android Studio çıqırıp bergen bir öjetleri dep bilip alsaňlar boldy. Bu ikisi pek adetde işletilmeydi. Maňa haýsy içige kirgendiken töwenkide çykdy. Biz bunu içiden düşündüreýle. Android Studio çürüp kaçılandan keyin biz Light'ni Android Studio Continuous Constant Light deydi. Bunu biz Linear Light'a amlaştırıp tuncu programımızın müşbetim türüyle tuncu programımızın izleyip köp bakaylı Salam Dünya diyen bir programımız. Bizim salam qıpıptı mana hala orada. Biz ma hazır
Mayadın körümüzünü yazsak, mayadın körümüzünü çıkarıp burada bu yani provayetlaydı bu yani bu yani çıkarıp adı bizge tanışıp çıkarıp adı da bu yerden bu baskan dikilen tuncu project kılan dikilen bundan çıktı bu yerden project yani besip içi kirgen dikin şunda page önceler çıktı. Bu olsa bu Android'ning ba'zi bir narsalarni ya'ni shunga o'xshash masalan uchinchi taraf appga uchur yo'llab to'rbatlatay qilib shu uchinchi taraf Baidu'ning SDK'si yoki Xiaomi'ning SDK'larini ishlatgan odam o'sha page qilib bog'laydigan bir ishlar bor. Hozircha buni tushuntirmayli. Günümüz şundan çıktı ya tarafından. Biz neşuz bu ekstiğin neşiltili bu peşte peşten adırtılıp almaz kılınmışı. Ondaqda biz IPv diyene basqandikin tövəni gerek yerleşildi. Bu ya bolsa bu biz icra qilgandan page öncelerni chiqarib turtaylar. Nolibis bo'lsa bu ku akirib jarlarni akirib yoki boshqa bir narsalarni akirib ishlatadigan fontlarni shunda qarab narsalarni akirib ishlatamiz. Maya bo'lsa tordan masalan bir atal chiroyliroq bir kuninki yozib qo'ygan kulni ishlatmoqchi bo'lsak mishayga adresini mandaq adresini ta'minlab berdi manondek mushtaq adresini yoziblam mayadan bir xat chiqadi chiqqandan keyin shuni besib etiblam ishlatsak bo'ldi. Ondan men diyeni chekirgandan keyin Microsoft Android bir nima chiqdi. Bu yerda Maya bo'lsa pagisnami Maya bo'lsa Androidni o'zi ta'minlab bergan mustaq bir nimasiga mayalar XML version nashri birdika encoding UTF-8 yani buni batniki xatniki BMS'ni tanışın UTF-8 tanışıptı. Application bu olsa resimler ve app'ning nomi shuningdek app'ning topshidagi masalan bir app'ni ochsak bir app'ni ochdik hozir app'ni ochgandan keyingi moyani deydi oyada nishani ko'rsatdi. Hatta hammayan ondan mau asiti Android namisi ma'ni asitini ko'rsatib qo'yibdi. Bu oldi chiqib urgan ekan mushu bog'ning ichida deganlik ma'noni bildirdi. Bu tunji qo'zg'ildigan asitini bu yerga yozamiz. Ondan bu yerga internet filtr deydi. Bu yerga Android mo'rini tashlab qo'ygan, ya'ni yanto ulamdi, anda qulam, manda qulam degan ya'ni mushaldan tashlaymiz. Buni ketib berib qo'yganmiz. Maya bo'lsa maxsus internetni ishlatguncha bat atlaydigan chog'da batning uchurini 21 bat ko'rsatib uchur atlab turgan chog'da bat atlab turgan chog'da asitini mushaga tizimlitib yozamiz xuddi ma'nodek Androidni ham ismini qo'shib mustaq yozdigan. Undaqda resmi ichidagi driver bo'lsa durable bo'lsa bu maxsus rasmni akirdigan app'ni rasmlarini akirdigan masalan mayada kod orqali rasmni birini tayyor qilibdi. Mustaq ikonli masalan rasmni akirdigan narsa bu
mavu mayadın miye kekçe miyadın miye kekçe andım mavu tura bizim tökülen söylediğim aşkısı resimler resme kırmızı andıma layık digini olsa bu etnin körünüzü körünüzü andın ma valyos olsa bu valyosun kolorası olsa bu etninki mesela mavu olsa etninki mandahiyatki mau Guangao Guangbo kısmındaki andın mau titledikisi andın ma'lum bir tekstini baskan edit tekstini baskan çağda çıkıdığın rengi degendek üç narsa bu. Bu yerga yana biz başka etnik kolorlarını müşahidin o'xshash ikki xil yoki o'yinchoq bir narsalar bo'lib qolib qolsa kolorni müşahid tashlab kolorni bir qilib qo'ysak keyin yana o'zgartmoqchi bo'lgan chog'da müşahid bir yerda o'zgartsak oson bo'ldi keyin endi masjid bo'lsa bu etning nomi ekan etnomi endi bu yerga masalan ma'nodek bu dek isimli undaqliqqa xatli bo'lsa bu şeyden stüdyoyu birib stüdyoyu ko'rsatsak keyin xatni o'zgartmoqchi bo'lib qolsak mishadin bir yerdan o'zgarsak ham o'zgardi oyadin bu nereden tapma bu qarsılayotning ichida deb izlab yurmaylam o'zgartmoqchi bo'lgan xatni mishadin qarab bilan o'zgartsak buni oson bo'ldi masalan men o'zgartirsam atning nomi o'zgarib ketadi degan gap stylist bo'lsa bu mesela o'xshash 3-4 bir narsa bo'lib qolsa buning egizligi kengligi rangi xatning cho'ng kichikligi degandek bir qator shu shinsini xosliqlarini bilgan chog'da o'xshash turdikisini mushaga stylistdan birini qurib olib shuni orqali bersak osonlab o'zgartira olamiz birdan tutib o'zgartgan qaraganda bu yerdan bir stylistni stylist ma'no olsun deb ko'rsatib bersak bunun da oson bo'ldi biz uni bu androidni bir qor tunish bo'ldik reyslar undaqda biz java qismidan tunishib ketaylik bu birinchi quruq bo'lsa bu nami biz avval qurgan www.elqut demo 1 deb bir paket qurgan bu yerda import bu android support via app compat activity deydi bu yerdan buni akirib ishiltibdi bu yerdan kelgan bir activityning tayyorlanishga bu bo'lsa bu androidning o'rin ko'rsatmagan bir import qilgan bovsga andın bu turnami mainasiti extendis akkompatasiga extendis qilibdi andikin bu yerda 10 kiryapti bu yerdan bir ko'rinish qurib buningga ko'rinishni set content view light activity deydi mau activityni yüklab turibdi bu yerda andaqda biz bu cevap bilan ancha tunish bo'ldik undaqda biz endi loyiq qismi tunish bitaylik bu yerga pek chiqilib ketmasalar bo'ldi bu qurg'onchada o'zi android studio o'zi ta'minlab bergan o'zining bolalarni ishlatadigan yerlar bu yerda ko'radiganimiz qilmabdi undaqda android studio bilan tunishib dastlabda projekt qurib androidni ishlatadigan masalan narsalarni bir qo'l ko'rib chiqdik undaqda bugungi fursatli darsimiz misha oxirlashdi keyingi darsimizga diqqat qilgaysizlar